Assalomu alaykum. Hozir Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumani yuqumli kasalliklar hastamiz. Hozir vrach yo'q. 3 soat bo'ldi vrach yo'q. Vrach bu mana bu xonaga kirib olgan, issiqqina konditsionerli xonada. Derazadan har xil odamlar bir-bir qarab qo'yadi, lekin yo'q. Tushmayapti. Shuncha odam kutib o'tiribdi. Ichkarida ham odam ko'p, mazasi qochganlar yotibdi. Farqi yo'q ularga qarama yoki umuman farqi yo'q. Nechta odam keldi, qaytib ketdi, mazasi yo'q. Judayam farqi yo'q, umuman insongarchilikdan chiqib ketgan.